O'sha meni hech kim sog'inmagan shom. Avtobekatida hayrona turdim. Boshimni ko'tarib boqdim bir zamon qarshimda bir yigit, bir qizni ko'rdim. Yigitning paltosi yo'q. Yodimda yo'q, aniq ko'm-ko'k edi qizning paltosi. Bellarini quchgan belbog'i ham ko'k, hatto ko'm-ko'k edi, to'rtta tugmasi. Yigitning ko'zlari eslay olmayman. Oshkor jaranglatib pinxon o'yini, qizning ko'zlarida yoqardi gulxan. Erkalik va ishqning ma'sum quyuni. Yigitning yuzida bilmayman nima, ammo qizning yuzi qarshimda ayon, uni ko'mgan edi gulgun shafaqqa muhabbat. Eng moviy pokiza osmon qor bo'lsa yog'ardi. Qizning boshidan kumush tangalarni ayamay sochib, shamol titar edi ko'zi qoshiga manglayiga tushgan bir tutam sochin. Yigit bilan qancha ishim bor, ammo qiz yigitni shunday suyardi, ki termulardi xazin beozor, goho qo'llarini ushlab qo'yardi. Toshkentdagi shaharda, balki dunyoda yagona hammadan go'zal edi qiz. Chiqmasa ham telba orzum ro'yobga buzlab qarshisiga cho'kkim keldi tiz. Yigit, nega hamon seni o'ylayman? Hali ham havasdan muzlaydi itim. Men qorli bekatda vayron turgan shom, sen mendan hammadan baxtiyor eding.